Bugun men pensionerlar uchun kuchga kirayotgan yangi cheklovlar haqida juda muhim ma'lumotlarni tushuntirib beraman. Bu mavzu har bir pensionerga, pensioner ota-onasi bor farzandlarga, nafaqa rasmiylashtirish arafasida turgan fuqarolarga va umuman oilaviy byudjetini oldindan rejalashtiradigan har bir insonga tegishli. Chunki bitta hujjat yetishmasa, bitta ma'lumot noto'g'ri ko'rsatilsa yoki bitta muddat o'tkazib yuborilsa, pensioner pulini kech olishi, ayrim to'lovlardan vaqtincha chetlatilishi yoki qayta tekshiruvga tushishi mumkin. Men sizga vahima tarqatish uchun emas, masalani aniq, sodda va amaliy qilib tushuntirish uchun gapiryapman. Videoni oxirigacha ko'ring. Chunki men to'liq ro'yxatni, kimlar xavotir olishi kerakligini, kimlarga bu cheklovlar ta'sir qilmasligini, qanday istisnolar borligini va eng muhimi, nima qilish kerakligini bosqichma-bosqich aytib beraman. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling va like bosib qo'ying. Chunki bunday ma'lumotlar ko'p oilalarning pulini, vaqtini va asabini saqlab qoladi. Avval pensionerlar uchun ko'p jarayonlar nisbatan oddiy ko'rinardi. Pensiya tayinlangan bo'lsa, odam har oy belgilangan miqdordagi pulini olib kelaverardi. Ba'zi ma'lumotlar eskirgan bo'lsa ham, ba'zi hollarda tizim darhol to'xtamasdi. Masalan, yashash joyi o'zgargan, bank kartasi almashtirilgan, fuqaro vaqtincha boshqa viloyatga yoki chet elga ketgan bo'lsa, bu haqda kech xabar berilgan taqdirda ham to'lovlar bir muddat davom etishi mumkin edi. Albatta, keyin tekshiruv bo'lardi, lekin hamma narsa qo'lda murojaat asosida yoki navbatdagi tekshiruv paytida aniqlanardi. Endi vaziyat boshqacha. Davlat idoralari o'rtasidagi elektron almashinuv kuchaygani sari pensiya to'lovlari ham ko'proq nazorat qilinmoqda. Bu nazoratning maqsadi faqat pensionerni qiynash emas. Asosiy maqsad noqonuniy to'lovlarni to'xtatish, bir odam nomidan boshqa odam pul olishini oldini olish. Ortiqcha to'langan mablag'larni qaytarish, muammosini kamaytirish va haqiqatan ham yordamga muhtoj odamlarga pulni o'z vaqtida yetkazishdir. Lekin amalda oddiy pensioner uchun bu shuni anglatadi. Hujjatlar to'g'ri bo'lishi kerak. Yashash holati aniq bo'lishi kerak. Bank va shaxsiy ma'lumotlar yangilangan bo'lishi kerak. Ayrim holatlarda tasdiqlovchi hujjat so'ralishi mumkin. Men bugun aytayotgan yangi cheklovlarni oddiy tilda shunday tushuntiraman. Endi pensiya olish huquqi borligi bir marta emas, ma'lum holatlarda qayta tasdiqlanishi mumkin. Agar tizimda shubhali holat ko'rinsa, to'lov vaqtincha ushlab turilishi yoki qo'shimcha tekshiruvga yuborilishi mumkin. Bu hamma pensionerning puli to'xtaydi degani emas. Lekin ayrim toifalar, ayniqsa hujjatida nomuvofiqlik borlar, doimiy yashash joyini o'zgartirganlar, chet elda uzoq bo'lganlar, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi oluvchilar, nogironlik pensiyasi bo'yicha qayta ko'rikdan o'tish kerak bo'lganlar va ishonchnoma orqali pul oldirayotganlar ehtiyot bo'lishi kerak. Birinchi cheklov shaxsni tasdiqlash bilan bog'liq. Agar pensionerning pasporti yoki ID kartasi muddati tugagan bo'lsa, ma'lumotlar elektron bazalarda bir-biriga mos kelmasa yoki ism familiyada har xatosi bo'lsa, pensiya to'lovi bo'yicha savollar paydo bo'lishi mumkin. Masalan, bir hujjatda familiya Karimova deb yozilgan, boshqa bazada Karimova yoki Karimova Abdullayevning o'rniga Karimova Abdullo qizi ko'rsatilgan bo'lsa, tizim buni nomuvofiqlik deb ko'rishi mumkin. Oddiy odam uchun bu mayda xatodek tuyuladi. Lekin pul to'lash tizimi uchun bu boshqa shaxs bo'lishi ehtimoli degani. Hayotiy misol keltiraman. 68 yoshli ayol har oy 20 million darz yaqin ming so'm pensiya oladi. U ID kartaga o'tishda familiyasidagi bitta harf noto'g'ri kiritilganini sezmaydi. Bank kartasi yangilanayotganda esa bank bazasi bilan pensiya bazasi mos kelmaydi. Natijada to'lov bir necha kun kechikadi. Ayol esa pulim kesildi deb xavotirga tushadi. Aslida muammo pensiya huquqida emas, ma'lumotlar mos kelmasligida. Shuning uchun har bir pensioner o'z hujjatlarini tekshirtirib qo'yishi kerak. Ikkinchi cheklov yashash joyi va ro'yxatdan o'tish bilan bog'liq. Pensioner doimiy ro'yxatdan o'tgan manzilini o'zgartirsa, boshqa tuman yoki viloyatga ko'chsa, bu holat pensiya ishiga ta'sir qilishi mumkin. Avvallari odam bir joyda ro'yxatda turib, boshqa joyda yashab yurgan holatlar ko'p uchrardi. Endi elektron ma'lumotlar solishtirilgani uchun pensiya qaysi hudud orqali yuritilayotgani, pensioner qayerda ro'yxatda turgani va to'lov qaysi bank orqali ketayotgani muhim bo'lib qoladi. Masalan, Toshkent viloyatida ro'yxatda turgan pensioner Farg'onaga farzandlari yoniga ko'chib boradi. U 6 oy davomida shu yerda yashaydi.
lekin pensiya bo'limiga xabar bermaydi. Agar keyinchalik manzil bo'yicha tekshiruv yoki hujjat yangilash kerak bo'lsa, odam Toshkent viloyatiga borishga majbur bo'lishi mumkin. Bu ayniqsa yoshi katta, sog'lig'i zaif odamlarga qiyinchilik tug'diradi. Shuning uchun ko'chib bo'lsa, buni oldindan tartibga solish kerak. Uchinchi cheklov chet elga chiqib ketgan pensionerlar bilan bog'liq. Agar pensioner uzoq muddat chet elda bo'lsa, ayrim holatlarda uning pensiya olish tartibi qayta tekshirilishi mumkin. Bu yerda juda muhim nuqta bor. Chet elga bir oy mehmonga borish bilan butunlay boshqa davlatda yashab qolish bir xil narsa emas. Tizim aynan uzoq muddatli bo'lish, doimiy yashash belgisi, shaxsning tirikligi va pensiyani kim olayotgani masalasiga e'tibor beradi. Misol uchun 72 yoshli ota Rossiyadagi farzandlari yoniga 1 yilga ketdi. Pensiya esa O'zbekistonda kartasiga tushib turdi. Kartani kelini ishlatdi. Agar keyin tekshiruv bo'lsa, savol tug'iladi. Pensionerning o'zi puldan foydalanyaptimi? U tirikligi va pensiya huquqi tasdiqlanganmi? Ishonchnoma bormi? Pulni kim yechyapti? Mana shu yerda hujjatlar bo'lmasa muammo chiqadi. Men hech qachon kartani boshqalarga oddiygina berib yuborishni tavsiya qilmayman. Agar kimdir pensioner nomidan pul olish kerak bo'lsa, qonuniy ishonchnoma rasmiylashtirilgani ma'qul. 4-cheklov ishonchnoma orqali pensiya olishga tegishli. Ko'p pensionerlar yura olmaydi, banka bora olmaydi yoki farzandlari orqali pul oldiradi. Bu hayotda uchraydigan normal holat. Lekin ishonchnoma muddati notarial tasdiq pensionerning roziligi va shaxsni tasdiqlash masalasi juda muhim. Agar ishonchnoma muddati tugagan bo'lsa, bank yoki pensiya organi pul berishni to'xtatishi mumkin. Agar pensioner vafot etgan bo'lsa-yu, qarindoshlar kartadan pul yechishda davom etsa, bu juda jiddiy huquqiy muammoga aylanadi. Oddiy misol, pensioner buvining pensiyasi 1.800.000 so'm. Nabirasi har oy kartadan yechib, dorisiga va oziq-ovqatiga ishlatadi. Agar bu ish buvining roziligi bilan va ishonchnoma asosida qilinsa, muammo kam. Lekin hujjat bo'lmasa, bank kartasi paroli boshqada bo'lsa, keyinchalik oila ichida nizo chiqsa, kim qancha pul olgani isbotlanmay qoladi. Shuning uchun men doim aytaman, pensionerning pulini himoya qilish uchun hammasi hujjat bilan bo'lsin. 5-cheklov nogironlik pensiyasi oluvchilarga tegishli. Nogironlik guruhi muddatsiz bo'lmasa, belgilangan vaqtda tibbiy ijtimoiy ekspertizadan qayta o'tish kerak bo'ladi. Agar odam qayta ko'rikdan o'tmasa yoki belgilangan guruh o'zgarsa, pensiya miqdori ham o'zgarishi mumkin. Bu yerda eng ko'p uchraydigan xato shuki, odam sanani unutadi. Natijada to'lov vaqtincha to'xtaydi yoki qayta hisob-kitob qilinadi. Masalan, 2-guruh nogironligi bor fuqaro har oy 1.600.000 so'm oladi. Uning qayta ko'rikdan o'tish muddati 15 iyun. U esa sog'lig'i sabab yoki xabarsizlikdan avgustda boradi. Shu 2 oy ichida to'lov bo'yicha kechikish yuzaga kelishi mumkin. Keyin hujjatlar tiklansa, ayrim to'lovlar qayta hisoblanadi. Lekin odam 2 oy asabiylashadi. Qarzga kiradi. To'g'ri olishda qiynaladi. Buning oldini olish uchun muddatni taqvimga yozib qo'yish kerak. 6-cheklov boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi va nafaqalari bilan bog'liq. Bu turdagi to'lovlarda oluvchi shaxsning yoshi, o'qiyotgani, turmush holati yoki boshqa daromad manbalari ahamiyatli bo'lishi mumkin. Masalan, bola 19 yoshga to'lgandan keyin kunduzgi bo'limda o'qiyotgan bo'lsa, ayrim holatlarda to'lov davom etishi mumkin, lekin o'qish haqidagi ma'lumot tasdiqlanishi kerak. Agar o'qishdan chetlashtirilgan bo'lsa yoki sirtqi bo'limga o'tgan bo'lsa, to'lov tartibi o'zgarishi mumkin. Hayotiy misol. 19 yoshli talaba otasidan qolgan boquvchisini yo'qotganlik to'lovini oladi. U 1-kursda kunduzgi ta'limda o'qiydi. Keyin sharoit tufayli sirtqiga o'tadi. Oilasi esa bu haqda xabar bermaydi. Oradan bir necha oy o'tgach, tizim ma'lumotni aniqlaydi va ortiqcha to'langan pulni qaytarish masalasi chiqishi mumkin. Oila uchun bu katta zarba bo'ladi. Shuning uchun ta'lim shakli, o'qishdan chetlashtirish, akademik ta'til, familiya o'zgarishi kabi holatlar darhol xabar qilinishi kerak. 7-cheklov bir vaqtning o'zida bir nechta to'lov olish bilan bog'liq. Ba'zi fuqarolar turli asoslar bo'yicha bir nechta to'lovga o'xshash huquqlarga ega bo'lishi mumkin. Lekin hamma to'lovlar birga berilavermaydi. Qaysi biri tanlanishi, qaysi biri ustuvorligi, qaysi biri bekor qilinishi qonuniy tartib bilan belgilanadi. Agar odam bilmasdan 2 joydan pul olib kelgan bo'lsa, keyin qayta hisob-kitob chiqishi mumkin. Masalan, bir ayol yoshga doir pensiya olish huquqiga ega.
Shu bilan birga marhum turmush o'rtog'i bo'yicha ma'lum to'lovga da'vo qiladi. U ikkalasini ham to'liq olaman deb o'ylashi mumkin. Lekin amalda tizim qaysi to'lov qonuniy, qaysi biri ko'proq manfaatli, qaysi biri o'rniga qaysi biri tanlanishini tekshiradi. Shu sababli pensioner har doim mutaxassisdan aniq hisob-kitob so'rash kerak. Men qaysi to'lovni olsam foydaliroq, qaysi hujjatlar kerak? Keyin ortiqcha to'lov chiqmaydimi? 8-cheklov ishlayotgan pensionerlarga tegishli bo'lishi mumkin. Pensiya yoshiga yetgan odam ishlashda davom etsa, uning pensiyasi qanday to'lanishi, qayta hisob-kitob qilinishi, ish staji qo'shilishi yoki ayrim qo'shimcha imtiyozlarga ta'siri alohida ko'rib chiqiladi. Bu yerda asosiy muammo yashirin ish haqi, rasmiy ishlash va ma'lumotlarning bazaga tushishida. Agar odam rasmiy ishlayotgan bo'lsa, mehnat shartnomasi, soliq va ijtimoiy ma'lumotlar to'g'ri yuritilishi kerak. Masalan, 6 yoshli erkak pensiya olib turib, maktabda qorovul bo'lib ishlaydi. Maoshi 1.200.000 so'm, pensiyasi 1.700.000 so'm. Agar ish joyi uni rasmiy ko'rsatgan bo'lsa, muammo yo'q. Lekin ish joyidagi ma'lumotlar noto'g'ri kiritilsa, lavozim, ish davri yoki to'lovlar bazaga tushmasa, keyinchalik pensiyani qayta hisoblashda muammo bo'lishi mumkin. Demak, ishlayotgan pensioner faqat pensiya bo'limiga emas, ish beruvchiga ham e'tibor qaratishi kerak. 9-cheklov bank kartalari va to'lov kanallari bilan bog'liq. Pensiya kartaga tushsa, karta muddati, hisob raqam va bankdagi shaxsiy ma'lumot, telefon raqam va SMS xabarnoma muhim. Karta muddat tugasa yoki hisob raqam yopilsa, pensiya tushmay qolishi mumkin. Ayrim pensionerlar kartani almashtirib, yangi ma'lumotni kerakli joyga yetkazmaydi. Keyin pul kechikadi va odam davlat pul bermayapti deb o'ylaydi. Men bunday vaziyatlarni ko'p ko'rganman. Pensionerning kartasi iyulda tugagan, u avgustda bankka borib yangisini olgan, lekin pensiya tushadigan hisob o'zgargan. Natijada sentyabr pensiyasi eski hisobga urinish qiladi yoki qaytadi. Muammo hal bo'lguncha odam bir necha hafta kutadi. Shuning uchun karta yangilansa, bankdan aniq so'rang, pensiya shu kartaga avtomatik tushadimi, hisob raqam o'zgardimi, pensiya organiga xabar berishim kerakmi? 10-cheklov qarzdorlik va ijro hujjatlari bilan bog'liq. Agar pensionerning aliment, kredit, kommunal qarz, sud qarori yoki boshqa ijro hujjati bo'yicha majburiyati bo'lsa, ayrim hollarda pensiyadan ushlab qolish bo'lishi mumkin. Bu hamma pensiya to'liq olib qo'yiladi degani emas. Qonunda odatda ushlab qolish chegaralari bo'ladi, lekin pensioner buni oldindan bilmasa, kartaga kam pul tushganda hayron qoladi. Misol uchun, pensioner 2 million so'm pensiya oladi. Uning eski kredit bo'yicha sud qarori bor. Ijro tartibida har oy ma'lum foiz ushlab qolinishi mumkin. U kishi bankomatga borsa, 2 million emas, 1.600.000 so'm tushganini ko'radi. Bu yerda pensiya kesilmadi, balki qarzdorlik ijro qilinyapti. Farqi katta. Shuning uchun agar kutilmagan kamayish bo'lsa, darhol bankdan ko'chirma va ijro organidan ma'lumot olish kerak. Endi eng muhim nozik jihatlarni tushuntiraman. Birinchidan, har qanday tekshiruv pensiya butunlay bekor qilindi degani emas. Ko'p holatlarda to'lov vaqtincha ushlab turilishi, hujjat so'ralishi yoki ma'lumot aniqlashtirilishi mumkin. Agar pensioner huquqi borligini tasdiqlasa, to'lov tiklanadi. Lekin odam vaqtida murojaat qilmasa, muammo cho'ziladi. Demak, eng katta xavf cheklovning o'zi emas, xabarsizlik va kechikishdir. Ikkinchidan, pensionerning qarindoshlari ko'pincha yaxshi niyat bilan xato qiladi. Masalan, ota-onasining kartasini o'zida olib yuradi. SMS xabarlarni o'z telefoniga ulaydi, bankka o'zi boradi, hujjatlarni o'zi to'ldiradi. Agar bularning hammasi pensioner roziligi bilan qonuniy tartibda bo'lsa, yordam. Agar hujjatsiz bo'lsa, keyin nizoga sabab bo'ladi. Men farzandlarga shuni aytaman. Ota-onangizning pensiyasini boshqarayotgan bo'lsangiz, buni shaffof qiling. Har oy qancha tushdi, qancha dori olindi, qancha oziq-ovqatga ketdi, hammasini yozib boring. Uchinchidan, vafot etgan pensionerning pensiyasi bo'yicha juda ehtiyot bo'lish kerak. Odam vafot etganidan keyin uning kartasiga pul tushsa ham, bu pulni ishlatish mumkin degani emas. Keyin ortiqcha to'lovni qaytarish, meros tartibi. Dafn puli yoki boshqa to'lovlar bo'yicha alohida jarayonlar bo'ladi. Qarindoshlar ko'pincha bilmasdan kartadan pul yechadi. Keyin esa bu noqonuniy olingan mablag' sifatida ko'rilishi mumkin. Shuning uchun bunday og'ir vaziyatda ham darhol tegishli idoraga murojaat qilish kerak. 4-dan, hujjatlarni og'zaki gap bilan emas, yozma yoki rasmiy elektron murojaat bilan hal qilish kerak. Pensioner bo'limiga borib,
Xodimdan so'radim. U shunday dedi. Degan holatlar keyin isbot bo'lmaydi. Agar masala jiddiy bo'lsa, ariza yozing, ro'yxatdan o'tkazilgan raqamini oling, javob muddatini so'rang. Elektron xizmat bo'lsa, ariza yuborilganini tasdiqlovchi xabarni saqlang. Bank bilan gaplashsangiz ko'chirma oling. Tibbiy komissiya bo'lsa, xulosa nusxasini saqlang. 5-dan pensiya miqdori kamaygan bo'lsa, darhol xulosa chiqarishga shoshilmang. Sabab bir nechta bo'lishi mumkin. Qayta hisob-kitob, qarzdorlik ushlovi, bank komissiyasi emas, balki boshqa to'lovning tugashi, nogironlik guruhi o'zgarishi, ish staji bo'yicha ma'lumot yangilanishi yoki oldingi ortiqcha to'lovni ushlab qolish. Shuning uchun birinchi savol shunday bo'lishi kerak. Kamayish sababi nima va u qaysi hujjat asosida amalga oshirilgan? 6-dan. Ayrim pensionerlar o'z huquqini talab qilishdan uyalgani uchun yutqazadi. Men buni ochiq aytaman. Pensiya bu sadaqa emas. Bu qonuniy huquq. Siz yillar davomida ishlagan, soliq to'lagan. Jamiyatga hissa qo'shgan inson sifatida o'z pulingizni tartibli, o'z vaqtida va tushunarli asosda olishga haqlisiz. Agar sizdan qo'shimcha hujjat so'ralsa, nima uchun so'ralayotganini bilishga haqlisiz. Agar to'lov to'xtasa, sababini yozma ravishda so'rashga haqlisiz. 7-dan firibgarlardan ehtiyot bo'lish kerak. Yangi cheklovlar haqida gap chiqqanda ayrim odamlar pensionerlarni qo'rqitib pul ishlashga urinadi. Ular sizga telefon qilib, pensiyangiz to'xtaydi, kartangiz blok bo'ladi, hujjatingizni men hal qilib beraman, kodni ayting yoki oldindan pul o'tkazing deyishi mumkin. Hech qachon SMS kod, karta PIN kodi, pasport nusxasi va bank ma'lumotlarini begona odamga bermang. Pensiya masalasi faqat rasmiy idoralar, bank va ishonchli elektron xizmatlar orqali hal qilinadi. Endi aniq nima qilish kerakligini aytaman. Birinchi qadam. Shaxsiy hujjatlarni tekshiring. Pasport yoki ID karta muddati tugamaganmi? Ism, familiya to'g'ri yozilganmi? Tug'ilgan sana, JSHSH ro'yxat manzili mosmi? Agar xato bo'lsa, uni ertaga emas, bugun tuzatishga kirishing. Chunki pensiya to'lovi keladigan sanada xato chiqsa kech bo'ladi. Ikkinchi qadam, pensiya ishingiz qaysi hududda yuritilishini aniqlang. Agar siz boshqa tuman yoki viloyatga ko'chgan bo'lsangiz, pensiya to'lovini yangi manzilga o'tkazish tartibini so'rang. Buning uchun odatda shaxsni tasdiqlovchi hujjat, ro'yxatdan o'tganlik ma'lumoti, bank rekvizitlari va ariza kerak bo'lishi mumkin. Men har doim maslahat beraman. Bitta papka qiling va unga pensiyaga oid barcha hujjatlarni soling. 3-qadam, bank kartangizni tekshiring. Karta muddati qachon tugaydi? Telefon raqam kim nomida? SMS xabar kimga keladi? Hisob raqam faolmi? Karta yo'qolmaganmi? Agar kartani farzandingiz ishlatayotgan bo'lsa, pensionerning roziligi va qonuniy tartib bo'lsin. Agar pensioner yurishga qiynalsa, bankdan masofaviy xizmat, ishonchnoma yoki uyga xizmat imkoniyatlari haqida so'rash mumkin. 4-qadam, agar nogironlik pensiyasi bo'lsa, qayta ko'rik sanasini yozib qo'ying. Tibbiy hujjatlar, shifokor xulosalari, kasallik tarixi, analizlar va komissiya uchun kerak bo'ladigan boshqa ma'lumotlarni oldindan tayyorlang. Muddat tugashidan bir hafta oldin emas, kamida bir oy oldin harakatni boshlang. Chunki shifokor qabuliga yozilish, tahlil topshirish, hujjat yig'ish vaqt oladi. 5-qadam, agar o'quvchisini yo'qotganlik to'lovi bo'lsa, o'qish joyidan ma'lumotnomani yangilab boring. Talaba kunduzgi bo'limda o'qiyaptimi? Akademik ta'tilda emasmi? O'qishdan chetlatilmaganmi? Familiya yoki pasport ma'lumotlari o'zgarmaganmi? Har bir o'zgarishni yashirish emas, vaqtida xabar qilish foydaliroq. Chunki yashirilgan o'zgarish keyin ortiqcha to'lov va qarz sifatida qaytishi mumkin. Pensiya kamaygan yoki kelmagan kuni darhol 3 ta joydan ma'lumot oling. Avval bankdan hisob ko'chirmasini oling. Keyin pensiya organidan to'lov holatini so'rang. Agar ushlab qolish bo'lsa, ijro organidan asosini aniqlang. Shunda siz taxmin bilan emas, hujjat bilan gaplashasiz. Hujjat bilan gaplashgan odamning muammosi tezroq hal bo'ladi. 7-qadam, ariza yozishni o'rganing. Arizada ismingiz, familiyangiz, pasport yoki ID ma'lumotingiz, manzilingiz, telefon raqamingiz, muammo mazmuni va talabingiz aniq bo'lishi kerak. Masalan, pensiya to'lovim nega kamaygani haqida yozma tushuntirish berishingizni so'rayman. Yoki pensiya to'lovim kechikayotganligi sababini aniqlab, to'lovni tiklash choralarini ko'rishingizni so'rayman. Arizani topshirsangiz, qabul qilingan sanasi va raqamini oling. 8-qadam, oilaviy nazoratni yo'lga qo'ying. Agar uyda keksa ota-ona bo'lsa, bir odam mas'ul bo'lsin. U karta muddatini, dori xarajatlarini,
pensiya tushgan sanani, hujjat muddatlarini kuzatsin. Lekin bu nazorat pensionerning pulini tortib olish emas, balki uni himoya qilish bo'lishi kerak. Ota-onaning roziligi, hurmati va mustaqilligini saqlash juda muhim. 9-qadam, shubhali qo'ng'iroqlarga ishonmang. Agar kimdir telefon qilib, pensiyangiz blok bo'ladi, kodni ayting, hujjatni pulga hal qilaman desa, gapni to'xtating. Rasmiy raqamga o'zingiz qo'ng'iroq qiling yoki bevosita idoraga boring. Ayniqsa yoshi katta odamlar telefon firibgarlariga tez ishonib qolishi mumkin. Farzandlar bu haqda ota-onasiga oldindan tushuntirishi shart. 10-qadam. Har yili bir marta pensiya hujjatlarini profilaktik tekshiruvdan o'tkazing. Xuddi shifokorga ko'ringandek, pensiya ma'lumotlarini ham tekshirtirish kerak. Hujjatlar joyidami? Manzil to'g'rimi? Bank kartasi faolmi? To'lov miqdori to'g'ri hisoblanganmi? Qo'shimcha huquqlar bormi? Ba'zan odam o'ziga tegishli imtiyozni bilmaydi. Ba'zan esa xato tufayli ortiqcha to'lov shakllanadi. Ikkalasi ham oldindan aniqlansa foyda. Bugungi mavzuning eng muhim xulosasi shuki, pensionerlar uchun yangi cheklovlar hammani jazolash uchun emas, pensiya tizimini aniqroq nazorat qilish uchun kuchaymoqda. Lekin oddiy fuqaro uchun bu hujjat, manzil, bank kartasi, ishonchnoma, tibbiy ko'rik, o'qish ma'lumoti va qarzdorlik masalalariga beparvo bo'lmaslik kerak degani. Kimning hujjati toza, ma'lumoti to'g'ri, o'zgarishlarni vaqtida xabar qilgan bo'lsa, odatda katta xavotirga o'rin yo'q. Kimda xatolar, muddati o'tgan hujjatlar yoki nomuvofiqliklar bo'lsa, hozirdan tartibga keltirish kerak. Men sizga ekspert sifatida eng muhim maslahatni beraman. Pensiya masalasida kutib o'tirmang. Pul kelmay qolgandan keyin yugurishdan ko'ra, oldindan tekshirib qo'yish ancha oson. Bugun hujjatlarni ko'ring. Karta muddatini tekshiring. Ota-onangizdan ishonchnoma va ro'yxat masalasini so'rang. Kerak bo'lsa pensiya bo'limiga murojaat qiling. Agar sizning pensiyangiz kamaygan bo'lsa, to'lov kechikkan bo'lsa yoki shunga o'xshash vaziyatga duch kelgan bo'lsangiz, kommentariyada yozib qoldiring. Boshqa odamlar ham sizning tajribangizdan xulosa qiladi. Videoga like bosing. Kanalga obuna bo'ling va bu ma'lumotni pensioner ota-onasi, buvisi, bobosi yoki qo'shnisi bor yaqinlaringizga yuboring. Chunki bitta vaqtda aytilgan maslahat bir oilani katta muammodan saqlab qolishi mumkin.